Mana ramalarini kraskaladim. Bunisini ham, buni ham, motorni ham bo'lyapti. Ustaxonadan video olib kelgandim, hozir uni ham qo'yib yuboraman. Mana baklari, dugalarni. Buni mana podshipniklarni ham almashtiramiz nasib bo'lsa, ishqilib bittasi zo'r bo'ladi, bittasi sal bundayroq bo'ladi, lekin bundayroq bo'ladigan sababini ramani manag'iga mana bitta yorilgan svarkalab qo'yganda. Endi mana shunga mana remont kattaroq motorni qo'yamiz. Buni ramasi yaxshi ekan, butun hamma joyi. Buni chiroyliroq qilishga harakat qilamiz nasib bo'lsa. Ikkovi ham yomon bo'lmaydi, lekin bunisi qimmatroq bo'ladi-da. Ha, lattali sidinkani bunga qo'yamiz. Bu bunaqa chiroyli sidinkani yangi gulshitirlikni bunga qo'yamiz-da. Mana ijdi motorini qilyapmiz. Salnilar yangi, prokladkalar, mana bunaqa podshipnik qoqdi yangi, shaton yangi. Hozir yana mayda-chuyda yangi narsalar bor, gilzalar yuvindirilgan, yangi porshinga. Mana bu bitta motor, mana ikkinchi motor, ikkovini ham qilyapmiz. Endi ustaxonada noto'g'ri tushunmaslik, ha yangi ana gilzaki. Ha, sitkanchi. Mana porshini yangi yuvinilgan. Shu.